Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi kunda ya'ni kompyuter grafikasidan yangi mavzuyimiz matnlar bilan ishlash hisoblanadi. Kompyuter grafikasi va kарталарни jihozlash fanidan matnlar bilan ishlash, ya'ni atlaslar uchun matnlarni tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Bunda amaliy mashg'ulotni Уврайимов С bilan olib boradi. Demak, buning uchun birinchi qiladigan ishimiz fayl sozdat autor formatini tanlab olamiz va OK ni bosamiz. Demak, bizda shakl hosil bo'ldi. Ya'ni oyna, bo'sh oyna hosil bo'ldi. Bu uchun birinchi matn bilan ishlashni o'rganib olamiz. Matn bilan ishlashda nimalarga e'tibor beramiz? Birinchi bo'lib matnni tanlab olamiz. Matn mana bu peron ostida T harfi bilan belgilangan bo'ladi. Ya'ni T ni bossak, demak matn hosil bo'ladi. Birinchi bu yerda e'tibor bering, T ni ustiga bosib tursangiz, boshqa matnlar hosil bo'ladi. Bu yerda asosiysi gorizontal tekst, ya'ni gorizontal matn va vertikal matnlarni ko'rib chiqamiz. Dastavval gorizontal matnlarni ko'rib chiqamiz. Gorizontal matnlar bilan ishlash qanday bo'ladi? Demak, e'tibor bering, mana bu ishchi oynaning yuqori qismida shriftning nomi, yozilish tartibi, o'lchami, ko'rinishi va orientirovkasi joylashgan va rangi ko'rsatilgan bu yerda. Demak, bu yerda birinchi qiladigan ishimiz shriftimizni o'lchami ko'rsatilgan bu yerda. Demak, boshlaymiz. 25 o'lchamida berilyapti. Biz buni xohlang 14 da yozib olishimiz mumkin. Demak, boshladik. Birinchi nima deb yozamiz? Masalan, deylik, shriftimizni rangini o'zgartirib olamiz. Bu yerda qora rang 14 kichkinalik qilyapti. Demak, kattaroq o'lcham olamiz. Kartografia deb olamiz. Demak, kartografia deb olgandan so'ng, masalan, buni ikki xil yo'l bilan belgilab olish mumkin. Masalan, deylik, kursorni o'zi bilan, ya'ni e'tibor bering, kursorni o'zi bilan belgilab olish mumkin yoki Ctrl A tugmasi bilan to'liq belgilab olishimiz mumkin. Buni belgilab olgandan keyin nima qilishimiz mumkin? Deylik, mana bu yerdan shriftlarni o'zgartirishimiz mumkin, nomlarini. Masalan, deylik, shriftni o'zgartirib oldik. Mana bu yerdan yozilish tartibini. Masalan, italik degani bu yerda kursiv hisoblanadi. Bold italik degani yarim kursiv, yarim jирный hisoblanadi. Ya'ni yarim to'q shrift hisoblanadi. Mana e'tibor bering, shakl qanday ko'rinishga keldi. Demak, shaklni yozib olgandan so'ng, demak, yana shaklimizni belgilab olamiz Ctrl A tugmasi bilan. Mana bu yerdan o'lchamlarni ikki xil ko'rinishda o'zgartirish mumkin. Mana bu yerdan tanlab olish yoki o'zingizga mos holatni belgilab olish uchun, ya'ni ko'z bilan chamalab olish uchun belgilab olinadi va sichqonchani g'ildiragi deymiz, g'ildiragi bilan harakatlantirish mumkin. Yuqoriga harakatlantirsak shrift o'zgaradi o'lchami, pastga harakatlantirsak kichrayadi. Buni aynan ish davomida ko'rib olish mumkin. Vizual holatda shriftning o'lchamini, orientirovkani moslab olishimiz mumkin bu bilan. Bundan tashqari, mana bu yerdan shriftimizni yozgan yozuvimizni masalan o'zgarishini ko'rishimiz mumkin, to'liq qilishimiz mumkin yoki aniq ko'rsatishimiz mumkin. Undan tashqari boshqa ko'rsatkichlar qo'shishimiz mumkin yoki plavni, bo'sh qo'yishimiz mumkin bu chizig'imizni. Undan tashqari yozgan yozuvimizni e'tibor bering, o'zgartirib olishimiz mumkin. Masalan, deylik, mana bu ko'k nuqtani ko'ryapsiz. Demak, hozir biz yozgan yozuv ekranimizning chap tomoniga orientirovka qilingan, ya'ni moslashtirilgan. Demak, buni agar biz sentrga, markazga qo'yadigan bo'lsak, markazda mana bu ko'k chizig'imiz, e'tibor bering. Ko'k chizig'imiz, mana bu qora chizig'imiz markazga keladi. Agar buni o'ng tomonga oladigan bo'lsak, bu narsa o'ng tomonga o'tib qoladi. Demak, markazga olsak, markazga keladi. Bundan tashqari, markazga olgandan so'ng buni belgilab olishimiz mumkin. Belgilab olgandan so'ng, agarda ish jarayonida bizga mana bu stilga funksiyasi kerak bo'lib qolsa, biz ishlab turibmiz, bitta instrumentdan ikkinchi instrumentga o'tmoqchi bo'lsak, Ctrl ni bosib tursak, mana bu stilga funksiyasi hosil bo'lishi mumkin. Mana bu bilan bemalol harakatlantirib olishimiz mumkin. Keyin Ctrl ni bosgan holatda biz yozgan yozuvimizni har xil ko'rinishlarda o'zgartirib olishimiz mumkin. Ya'ni boshqacha ko'rinishlarga o'tkazib olishimiz mumkin. Ya'ni naklon berishimiz mumkin, og'ish burchagini yoki yana boshqa ko'rinishlarni berib olishimiz mumkin. Shriftimizni o'z holatiga qaytarib olamiz.
Bundan tashqari shriftimizga rang berishimiz mumkin, belgilab olamiz va rang berishning ikki xil ko'rinishi bor. Demak, mana bu tomondan ham rang tanlab olishimiz mumkin. Bu modellar bo'yicha mana bu yerdan kodlar bilan ranglarni tanlab olishimiz mumkin. Undan tashqari pipetka yordamida ranglarni ham ajratib olishimiz mumkin. Deylik, shriftimiz rangi shu bo'ldi. Agarda biz yozgan yozuvning o'rtasidagi boshqa harfni o'zgartirmoqchi bo'lsak, demak, mana bu ko'rinishga olishimiz mumkin yoki mana bu ko'rinishda pipetka yordamida rangini o'zgartirib olishimiz mumkin. E'tibor bering, shriftning ichidagi bitta harfning rangi o'zgardi. Demak, bu bilan o'zgartirib olganimizdan so'ng yana ketiruvni bosgan holatda e'tibor bering, ya'ni strelka funksiyamiz aktivlashdi. Strelka funksiyasi orqali o'zgartirishimiz mumkin shaklimizni, o'lchamlarini. Yoki shiftni bosgan holatda belgilab olamiz. Shiftni bosgan holatda buni o'lchamlarini o'zgartirib olishimiz mumkin, ya'ni bir xil ko'rinishda. Agarda altni bosadigan bo'lsak, bu yerda ham xuddi shu, ya'ni markazdan bir xil ko'rinishda kattalashishi mumkin yozuvimiz. Historiyaga o'tamiz va dast avvalgi, ya'ni birinchi holatga qaytib olamiz shriftimizga. Buni tanlab olgandan so'ng, demak, rang berishni ko'rib o'tdik va shriftlarni o'zgartirishni ko'rib o'tdik. Yana buni tanlab olamiz. Tanlab olganimizdan so'ng e'tibor bering, yana bu yerda yozuvimizni vertikal holatda ham yozishimiz mumkin. Deylik, matn hosil qilaylik. Masalan, atlas degan yozuvni hosil qilishimiz kerak. Mana bu tekst, ya'ni instrument tekstini tanlab olamiz va vertikalni belgilab olamiz. Vertikal tekstni bosamiz va mana bu yerda o'lcham belgilangan, yozish tartibi ham ko'rsatilgan. Deylik, masalan, atlas deb yozamiz. E'tibor bering, atlas deb yozganimiz bu vertikal ko'rinishda yozuv hosil bo'ldi. Demak, buni barchasini belgilab olamiz va mana bu yerdan o'lchamlarini zaruriy ko'rinishga keltirib olamiz. O'lcham keltirib olgandan so'ng bunga rang ham tanlab olishimiz mumkin. Deylik, atlasimizning rangi. Atlas deb yozilgan yozuvning rangi. Buni bu bilan, ya'ni strelka ko'rinishi bilan, ya'ni tanlab olamiz va bu shaklni ham xohlagan ko'rinish bo'yicha joylashtirishimiz mumkin. E'tibor bering, mana bu jihozlash bo'yicha matnlar bilan ishlash bo'ladi. Ya'ni biz matnlar bilan ishlashning ikki xil ko'rinishini ko'rib chiqdik, ya'ni bu vertikal va gorizontal holatda. Undan tashqari, agarda biz biron bir shakl bilan birgalikda yozuvni yozmoqchi bo'lsak yoki umumiy qabul qilingan ko'rinish bo'yicha, masalan, deylik, buni tanlab olamiz. Mana bu ko'rinish bo'yicha, demak, Ctrl A deb simvolga o'tishimiz mumkin. Simvolga o'tganimizda mana bu yerda bir qancha imkoniyatlari chiqishi mumkin. Masalan, deylik, yozgan yozuvimizni kursiv holatiga keltirishimiz yoki to'q holatga keltirishimiz mumkin, yoki indekslarni berishimiz mumkin, yoki chiziqni, yozgan yozuvimizni ustiga chiziq qo'yishimiz mumkin mana bu tartibda. E'tibor bering, buni ham rangini o'zgartirib olish mumkin. Bu hozircha shart emas. Bularni alohida uyga vazifa sifatida ko'rib chiqasiz. Demak, atlas degan yozuvimiz hosil bo'ldi. Hosil bo'lgan yozuvimizni endi biz biron bir shakl yordamida atrofiga yozuvlarni yozib olishimiz mumkin. Bunda qanday bo'lishi mumkin? Demak, tanlab olamiz. Masalan, deylik, ellips shaklini chizishning ikki xil usuli bor. Ya'ni birinchi usuli oddiy holatda chizish mumkin. Agarda biz shiftni bosadigan bo'lsak, bu doira shaklida hosil bo'ladi. Doirani hosil qilib olgandan so'ng buni ichki qismida rang berilgan, ya'ni biz rang berdik. Demak, biz buni oq rang qilmoqchimiz. Buni ajratib oldik. Hozir bu shart emas edi. Demak, rangimizni ichki qismida, ya'ni oq rang hosil qilamiz. Mana bu yerdan rangni tanlab olamiz. Ya'ni ichki qismidagi rangimiz ko'rinishi oq rang bo'ldi. Agar deylik, bunga boshqa bir rang beradigan bo'lsak, mana bu yerdan ranglarni tanlab olishimiz mumkin. Masalan, deylik, o'sha rangni o'zini yana qaytadan tanlab olamiz. Tanlab olgandan so'ng mana bu yerda chiziq qalinligini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, atrofdagi abris, ya'ni doiradagi chiziqni masalan tanlab olishimiz mumkin har xil ko'rinishlarda. Bundan tashqari uni qalinligini, ya'ni o'sha qalinligini ham berishimiz mumkin. Mana bu ko'rinishda, ya'ni chizig'imizning qalinligi bo'lishi mumkin bu.
Bularni ham alohida ko'rib chiqishingiz mumkin uyda vazifa sifatida. Bundan tashqari, demak bu yerda bizning asosiy vazifamiz matn bilan ishlash. Matn bilan ishlash bo'lgandan so'ng mana buni tanlab olamiz va gorizontal tekst holatiga keltirib olamiz. Mana e'tibor bering, yaqinlashtirganimizda kursivni holati o'zgardi. Ya'ni e'tibor bering, mana bu holat to'rtburchak ichida va mana bu yerga kelganda shakli o'zgardi. Demak, shuni yozib, masalan 7-sinf deb yozamiz. 7-sinf atlasi. 7-sinf atlasi deb yozdik. Atlas deb yozganimizdan so'ng belgilab olib, rangimiz, ya'ni yozuvni rangini o'zgartirishimiz mumkin qoraga. Demak, yozuvni rangini o'zgartirib olamiz. Belgilab olamiz va yozuvni rangi uchun alohida rang tanlab olamiz. Demak, bu uchun birinchi galda qiladigan ishimiz, ya'ni rang tanlab olish bo'ladi. Ranglarni tanlab olamiz va tanlab olgandan so'ng, demak, e'tibor bering, mana bu yerda o'rtadagi yozuv, ya'ni mana bu doirani olib tashlashimiz kerak, bizga xalaqit beradi. Demak, doirani olib tashlash yo'li. Buning uchun mana bu qatlamimiz bor, ya'ni sloyimiz, aynan o'sha sloyimizni olib mana bu korzinkaga tashlaymiz. Demak, sloyimiz o'chib ketadi. O'chib ketgandan so'ng e'tibor bering, mana bu funksiyamiz bor, ya'ni doiraning ichidagi to'rtburchaklarni ko'rasizlar, ikkita to'rtburchaklari yoki doira bor. Ctrlni bosib olamiz. Ctrlni bosganimizda mana bu hosil bo'ladi. Mana uchburchak ko'rdinglarmi? Ya'ni uchburchak hosil bo'ldi. Mana bu ko'rinishda obyektni harakatlantirishimiz mumkin. Ya'ni doira atrofida bir xil tenglikda. Undan tashqari, agarda bizga zarur bo'lsa, yozuvni ichki qismiga ham yozishimiz mumkin. Mana bu ko'rinishda. Mana bu ko'rinish ma'qulroq hisoblanadi. Mana bu ko'rinish bo'yicha yozib olishimiz mumkin matnlarni. Undan tashqari, yana boshqa belgilar bilan ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Undan tashqari ko'rishimiz mumkin, shiftni bosgan holatda mana bu yerga kelib formani tanlab olamiz va yozuvimiz hosil bo'ldi. Demak, buni joylashtirib olishimiz mumkin. Ya'ni formani tanlab olganimizdan so'ng shiftni bosgan holatda buni o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni o'lchamlarni bir xil ko'rinishga keltirib. Ya'ni deylik, buni markazga joylashtirib olishimiz kerak. Markazga joylashtirib olamiz va OK tugmasini bosamiz. Demak, yozuv bizda o'z holiga keldi va undan tashqari boshqa tartibdagi yozuvlarni ham yozish mumkin. Deylik, bu yerda pero funksiyasi bor. Peroni olishimiz mumkin. Pero bilan birgalikda e'tibor bering, birinchi bitta nuqtani qo'yib olamiz va ikkinchi nuqtani qo'ygan holatda mana bu ko'rinishga keltirishimiz mumkin. Ya'ni mishkani qo'yib yubormasdan. Demak, shu holatda, ya'ni ikkinchi nuqtani qo'yamiz va buni harakatlantiramiz, ya'ni tortamiz. Bu shakl hosil bo'lgandan so'ng, demak, yana matnga o'tamiz. Va matnga o'tgandan so'ng e'tibor bering, boyagi funksiya yana hosil bo'ldi. Hozir agar biz matn deb yozadigan bo'lsak, geografik deb yozaylik. E'tibor bering, matnimiz sig'madi. Buni sig'maganligining sababi mana bu yerda boshqatdan yozamiz. Mana bu doirani ko'rdingiz. Doirani ko'rganda aynan mana bu doirani iloji boricha oxiriga olib kelib olishimiz kerak. Mana bu yerdan boshlab yozamiz. Ctrlni bosgan holatda. Demak, yozamiz. Yana atlas degan so'z. Atlas degan so'zni yozamiz va yana shu ko'rinishda mana buni tanlab olamizda, e'tibor bering, uchburchak hosil bo'ldi. Demak, bu orqali yozuvimizni harakatlantirishimiz mumkin. Mana bu ko'rinishda. Demak, agar biz qatlamlarga o'tgan holatda mana bu fonni bosadigan bo'lsak, yozuvlarimiz yo'qoladi. Ya'ni bizga yordamchi chiziq bo'lgan chiziqlarni o'chirib yuborishimiz mumkin. Demak, yozuvlarga taalluqli, ya'ni matnlar bilan ishlashga taalluqli bo'lgan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Undan tashqari yana deb ko'rishingiz mumkin, mana bu matnni alohida ko'rib chiqishingiz mumkin. Ya'ni T harfi bor. Mana masalan deylik, matnni yozib olishimiz. Deylik,
geografiya deb yozib olib, geografiya deb yozib olganimizdan so'ng matnni belgilab olamiz va mana bunga o'tamiz. O'tganimizda e'tibor bering, stil, ya'ni ko'rinishlarni ko'rsatmayapti. Masalan, deylik, duga dog'ga aylana hisoblanadi. E'tibor bering, dog'ga aylana bo'yicha ham yozishimiz mumkin, mana bu kabi doiralarni hosil qilmasdan. Bu yerda qanaqa gorizontal holatda va vertikal holatda ham yozish mumkin yozuvlarni. Mana bu yerdan o'lchamlarni berish mumkin. Ya'ni qaysi holatda yozilishi kerak. Искажение mana bu yerdan o'zgartirib olishimiz mumkin. Har bir yozuvni o'z holati bo'yicha to'g'rilab olishimiz mumkin. Undan tashqari mana bu yerda duga, ya'ni ichkari tomondan yozib olinish mumkin. Gorizontal holatga keltirganda arka bo'yicha yozib olishimiz mumkin. O'lchamlarni mana bu ko'rinishda o'zgartirib olamiz, ya'ni o'zimizga mos bo'lgan holatda. Undan tashqari bayroq ko'rinishida yozishimiz mumkin, pero bilan chizib olmasdan turib. Ya'ni bu oson ko'rinishlar hisoblanadi Photoshop orqali yozuvlarni yozish. Mana har bir yozuv o'z harakatiga va o'z ko'rinishiga ega bo'ladi. Bundan tashqari mana baliq ko'rinishida ham yozishimiz mumkin yozuvlarimizni. E'tibor bering, ko'rinish dizayniga alohida yordam beradi. Bundan tashqari baliq ko'z sifatida yozishimiz mumkin yozuvlarni. E'tibor bering, alohida o'zgarish, ya'ni dizayn, o'zgacha dizayn hisoblanadi bu ham. Bundan tashqari yana bir qancha funksiyalari bor. Bularni ham alohida ko'rib chiqishingiz mumkin darslar alohida ilga vazifa sifatida. Bugungi, ya'ni yozuvlar bilan ishlashga taalluqli bo'lgan darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga ilga vazifa sifatida oxirgi ko'rsatgan, ya'ni mana bu funksiyamizdan foydalanishni tavsiya qilamiz. Ya'ni birinchi obyekt yaratib olamiz va mana bu funksiyadan foydalangan holda deformirованный tekst, ya'ni deformatsiya qilingan tekstlarni yozishni vazifa qilib yuklaymiz va unga ko'ra yozuvlarni bajarishni va bir qancha atlas namunalarini, ya'ni atlaslarni yozuvlarini, ularga taalluqli bo'lgan tip ustidagi yozuvlarni masalan deyishimiz mumkin. 7-sinf uchun, 4-sinf uchun, 5-sinf uchun, 9-sinf uchun atlaslarning tarix o'quv atlaslari bor, ilmiy ma'lumotnoma atlaslari bor. Ular uchun alohida yozuvlarni tanlab yozishingizni ilga vazifa qilib beramiz. Va xudo xohlasa keyingi darslarda aynan ular uchun matnlarni, ya'ni matnlarni joylashtirib olgandan so'ng rasmlarni ham qo'yishni alohida ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha